Ixlos surasini bilmaydigan odamni o'zi bo'lmasa kerak. Ixlos surasini har kun 10 marotaba o'qing. Alloh taolo sizga butun yaxshilik va fazilatlarni sizga taqdir qiladi. Otangiz vafot etgan, buvingiz vafot etgan, u kishining nomlaridan 10 marotaba Ixlos surasini o'qib bag'ishlang. Kimki qabristonga borib 10 marta Ixlos surasini o'qib bag'ishlasa, Alloh taolo butun qabristondagilarning gunohini avf qiladi inshaalloh.